Jaborasulov rayonidan ko'plab mashhur sportchilar davlat bayrog'ini xalqaro musobaqalarda yuqori ko'tarishgan. Futbol, voleybol, basketbol, erkin kurash, dzyudo va boshqa sport turlarida sportchilarimiz qo'lga kiritayotgan g'alabalar tahsinga loyiq. Yaqinda Rossiya Federatsiyasining Moskva shahrida yana bir yurtdoshimiz Faridun Odilov qo'l jangining JFS yo'nalishida 93 kg bo'lgan vaznda chempionlikni qo'lga kiritdi. JFS kamari uchun kechgan jangda u rossiyalik raqibi ustidan g'alaba qozondi. 49-46. Таким образом, единогласным решением судей одержал победу и стал временным чемпионом GFC в полутяжелом весе Фаридун Yangi chempion Faridun Odilov ona yurti Jaborasulov rayonida tantanali kutib olindi. Fursatdan foydalanib, chempiondan Golakandos televiziyasi muxlislari uchun intervyu berishni so'radik. Assalomu alaykum. Rahmat kalom hammasingiz g'uzash. Raftem az komandayim va dukas baromad qildim. Chempion bo'ldim. Xudo shukr kamarband va nohiyamon qarshi borishim bo'ldi. Raqibim az از Krasnoyarsk bo'l. Stepan Gashchevskiy bu. خیلی برامت کردیم انیماتیتون برای پاس بود پچکم بریدیم خدا بشکر در آینده رنگ هم سپاسمین ها باز و خوله های بلندتر برامده و حیرق خوله های بلند برداشتن شندن سون چیمپیان کارتیج جبارسولوف ریان حکومت تامان یول آلده Rayon hukumatı binosi oldida rayon raisi Qudratzoda Tohir Tolibi yurt sharafini ko'klarga ko'targan chempion Faridun Odilovni kutib oldi. Uni JFS chempionlik kamarini qo'lga kiritganligi bilan tabriklab, kelgusida ham Tojikiston bayrog'ini xalqaro musobaqalarda yuqori ko'tarishiga ishonch bildirdi.